Toshkent shahrining Uchtepa tumanida yashaydigan aka-uka tadbirkor Ubaydulla va Ismatulla Bahromov va ularning do'sti Hamidulla Hakimov 20-aprel kuni ma'muriy huquqbuzarlikda ayblanib, 15 sutkaga qamalgandan so'ng 15 kun davomida na yaqinlariga, na advokatiga ko'rsatildi. Tadbirkor yaqinlarining aytishlaricha, ular 2 hafta davomida aka-ukalarining qayerda saqlanayotgani haqida hech qayerdan javob ololmagan, advokatga ham rad javobi berilgan. Ozodlik olgan ma'lumotga ko'ra, aka-uka va ularning do'stiga diniy ayblov qo'yilgan. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Toshkent shahrida tadbirkorlik qiladigan 34 yashar Ubaydulla Bahromov, uning ukasi 32 yashar Ismatulla va 32 yashar Hamidulla Hakimov 20-aprel kuni Uchtepa tumani ma'muriy sudi mayda bezorlikda ayblab 15 sutkaga qamash haqida hukm chiqargan edi. Aka-ukalar singlisi Noiba Bahromovaning ozodlikka aytishicha, bular yolg'on ayblov bilan o'g'irlab ketilgan. Bizi o'sha kundan boshlab har kuni o'sha etayotgan joyga panelniyga bordik. Panelniyda bolalar yo'q bizda, nima qilishimiz kerak? Yo'q deb ketqizib yuborishdi. Rasi urush qilib 10 kun o'sha yerga qatnadik. Butun Toshkentda hamma yozilishi mumkin bo'lgan top berildi deb iltimos qilinishi mumkin bo'lgan hamma yozdi. 16 ta joyga yozdi. Hech qaysi javob bermadi bizga, qattaligi haqida ma'lumot bermadi. Prezident qabulxonasiga bordik. O'tga borganimizda bo'ldi, panelniyga borsanglar hozir sizga bolangizni ko'rsatadi deyishdi onamga. Bordik panelniyga qaytib. Sarson qilishdi 10 kun. Panelniyda oxiri talab qilganimizdan keyin, advokatimizni talab qilgandan keyin Toshkent O'zbekiston ma'muri GU dedi. O'sha yerga borsanglar hozir sizlar bilan gaplashishadi, tushuntirishadi deyishdi. Noiba Bahromovaning aytishicha, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida ham ularni 5 kun sarson qilishgan. GUDAga keldik keyin 10 kun sarson bo'lganimizdan keyin kelib, mamlakatga kelganimizda GUDAda ham mana 5 kun har kuni shu yerda kun bo'yi o'tirdik. Xo'jayini tushmadi. Ertaga keling, 5 minutdan keyin tushaman, undan keyin tushaman, naq qilaman deb hech kim tushgani yo'q. Advokatim har kuni kun bo'yi tashkil shu yerda o'tirdilar eshigim tegdi. Bilmayman, o'zi bo'pti noqonuniy tergov qilishyapti deb bo'pti, hozir advokatni na kirgizishibdi, hech nima qilishmadi, ahvoli haqida ma'lumot berishmadi, na ko'rsatishdi, hech nimani bilmadik biz, qanaqa ahvolda u, nima qilyapti, nima ahvolga solganki ular ko'rsatmayapti bizaga, deydi Noiba Bahromova. Uning aytishicha, akalari oddiy namozxon bo'lgan, 5 mahal namoz o'qishadi, 5 mahal namoz masjidga chiqishadi. Lekin mana masjidga borib, sirasi uyga qaytib kelishadi. Hech qanaqa boshqa narsalar bilan aloqada bo'lishligi mumkin emas. Tof olgani, buni Turkiyaga ketyotdi deya kangilar. O'tda boshqa nari Siriyaga o'tib ketmoqchi, bir nima qilmoqchi, unaqa qilmoqchi, bunaqa qilmoqchi deyishyapti. Lekin umuman bo'lmagan narsalar 15 kun ichida ularni nima ahvolga solib, ulardan prizlanya olgan bo'lsa ham nima ahvolga solgan bilmadim, to'g'risi. Deydi Noiba Bahromova. Aka-ukalar va ularning do'sti qamoqqa olingandan 15 kun o'tib, advokat 4 may kuni ular bilan uchrashishga muvaffaq bo'lgan. Tadbirkor yaqinlarining aytishlaricha, bu yigitlar diniy ayblovda gumonlanib tergov qilinmoqda. Ozodlik Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga qo'ng'iroq qilib, tadbirkor aka-ukalarga qo'yilayotgan ayblovlar haqida surishtirdi. Ammo telefon go'shagini olgan mulozim telefon orqali bu haqda ma'lumot berolmasligini aytdi. Bu voqeani kuzatib kelayotgan Fransiyada yashayotgan inson huquqi faoli Mo'tabar Tojiboyeva dindorlarga nisbatan qatag'on davom etayotganini aytadi. Agar ular haqiqatdan ham terrorizmga, diniy radikalizmga aloqalari bor bo'lsa, ular albatta qonun oldida javob berishlari kerak. Lekin agar ular haqiqiy jinoyatchilar ekanliklari haqida hukumatni qo'lida, ma'muriy organlarni qo'lida dalillar, faktlar bo'ladigan bo'lsa, nima uchun qonuniy yo'l bilan shunchaki polisya bilan chaqirib, advokatlarni yoniga o'tkazib qo'yib, o'sha jinoyat ishi bo'yicha tergov qilmaydi? Nima uchun 15 sutkadan soxta ayblov bilan ma'muriy qamoqqa oladi, tashqi dunyodan ajratadi, advokati yo'latmaydi, oila a'zolariga ularni qayerdaligini bildirmaydilarda va o'sha paytda ularga o'sha o'ta og'ir jinoyatlarni qo'yiladi. Afsuski, ma'muriy qamoq, ma'muriy javobgarlikka tortish usuli bilan usuli bu diktator Islom Karimovni usuli edi. Men juda sinaman. Shavkat Mirziyoyev zamonida ham mana shunday fitnalar, mana shunday siyosiy o'yinlar davom etayotganidan. Deydi inson huquqi himoyachisi Mo'tabar Tojiboyeva.